foydali nonushtamiz uchun bizga kerak bo'ladi: yarimta limon, bir dona avokado, ikki dona tuxum, ozroq sariyog, ikki bo'lak non, tuz hamda murch kerak bo'ladi. Men ikki kishi uchun qilayotganim uchun ikki donadan tuxum hamda ikki bo'lakdan non tanladim. Siz esa odam soniga qarab masalliqlarni ko'paytirishingiz yoki kamaytirishingiz mumkin bo'ladi. Mazzali bo'lgan ertalabki nonushta uchun tayyorlangan ajoyib yeguliklarimiz tayyor bo'ldi. Uni mana shu tarzda dasturxonga tortishingiz mumkin. Barchangizga yoqimli ishtaha tilagan holda, video yoqqan bo'lsa like bosishingizni hamda ijobiy fikringizni izohlarda qoldirishingizni so'rab xayrlashib qolaman. Keyingi lavhalarimda yana ko'rishguncha omon bo'ling.